Assalomu alaykum, ana YouTube kuzatuvchilar, charchamayapsizlarmi? 65 ming so'mlik постель larimiz mana hozir. Ha, bular ikki kishiliklari. Ha, endi mana ular hammasi, mana ular bir kishiliklar, mana расцветка lar hammasi juda ham chiroyli, assortiment расцветка. Bu yerda mana yana расцветка mana. Kimga nechta kerak bo'lsa, aytasizlar, bog'lanasizlar, доставка qilib chiqarib beramiz. Narxlari bo'lsa 39 ming so'mdan bir kishiliklarimizni bemalol Telegram kanaliga o'tib olib, bir boshdan rasmlarni ko'rishlaring mumkin va O'zbekiston viloyatlar bo'yicha 24 ta filialimizda, hamma filialimizda bular yetib borgan va kimgadir nechta kerak bo'lsa, bemalol olishlari mumkin. Ha, bulardan tashqari bambuk materialda yangilik наличка larimiz ham chiqqan, yostiq jildlarimiz mana. Yostiq jildlarimiz ham narxlari bo'lsa 10 ming so'mdan. Bemalol kimgadir kerak bo'lsa, nechtadandir aytasizlar, biz доставка qilib chiqarib beramiz. Yaxshilar, charchamanglar, bo'lmasa barchaga omad. Hozir biz qo'limizda borlarini mana sizlar uchun bir boshdan ko'rsatdik. 39 ming so'mdan bir kishiliklarimiz, наличка larimiz 10 ming so'mdan va ikki kishilik постель larimiz bo'lsa 65 ming so'mdan. Azizlar, charchamanglar, barchaga omad.